Munisa Rizayeva 15 daqiqada qancha pul topadi? Mo'min Ibrohimovdan xavfli turik. Onasi haqida gapirgan Zohirshoh Jo'rayev. Jahon va o'zbek shou-biznesi vakillarining Instagram sahifalariga joylashtirilgan qiziqarli foto va videolarni e'tiboringizga havola qilamiz. Qiziqchi Shukrullo Isroilov Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov bilan birga tushgan arxiv suratini sahifasiga joylagan. 1-aprel kuni Xalqlar do'stligi san'at saroyida Million kulgi jamoasining konsert dasturi boshlandi. Jamoa a'zosi Mo'min Ibrohimov birinchi kundanoq xavfli turik bajarib, tomoshabinlarning e'tiborini tortdi. Shahzod Sultonov yangi serialda ichki ishlar xodimi obrazini gavdalantirgan. AQShda istiqomat qiluvchi taniqli xonanda Otabek Madrahimov qizini tug'ilgan kuni bilan tabriklab, sahifasiga uning suratini joylashdi. Hamdam Sobirov muxlislariga yangi qo'shiq ustida ish olib borayotgani haqida so'zlab berdi. Yorqinxo'ja Umarov Turkiyaning Istanbul shahrida ko'rinish bergan. Munisa Rizayevaning muxlislaridan biri Toshkent shahridagi uning birrov xizmati narxi bilan tanishdi. Ma'lum bo'lishicha, xonanda poytaxt to'ylariga 4 ta qo'shiq kuylab berish uchun $1,500 oladi. Bitta qo'shiqning taxminan 34 daqiqa davom etishini hisobga olinsa, xonanda bu pulni 12-15 daqiqada topadi. Ilk bor ona bo'lgan sportchi bloger Asal Safarboyeva farzandi bilan tushgan suratini sahifasiga joyladi. Xonanda Zohirshoh Jo'rayev ilk bor onasi haqida so'zlab berdi. Onam haqida gapirsam, bu ko'rsatuv yetmaydi. Biz doim otam, otam deganimizga onam ko'zga ko'rinmadi. Lekin men bir narsani aytaman. Bizning shu darajaga kelishimizga Sherali Jo'rayevning nomi bo'lsa, onamning mehnati ketgan, deydi xonanda. Kanalimizni kuzatib boring, obuna bo'lishni unutmang.